Ali, mana biz kutgan kun keldi. Biz va nihoyat piramida oromgohiga sayohatga chiqdik. Biz abituriyent 2.0 loyihasi ta'lim olayotganimizdan juda ham xursandmiz. Kecha sizda motivatsion treninglar bo'ldi. Bu bizni energiyamizni oshirib, o'qishga bo'lgan muhabbatimiz yanada oshdi. Hammalarni abituriyent 2.0 loyihasida ta'lim olishingizni tavsiya qilaman. Charchash qora darvozaga kiritmay. Mana ham friendlar. Men bularga ishonardim. İşte biz bilgandik, biz kutgandik. Voy voy, mana. Voy voy voy. Abituriyent 2.0.